Şu kunlardagi bir dam ilish kuni Hazrati Ayso bug'doyliqdan o'tib ketyotdi. Qo'sg'i ichib ketgan shogirdlari boshaqlarni uzib elib, yeyishga boshildi. Buni ko'rgan parislar Hazrati Aysoga: "Qarang, shogirdlaringiz dam ilish kuni cheklangan ishni qilyotdi" deyishdi. Hazrati Ayso ularga: "Podsho Davud ve onun hemrolarının aç qaganda qanday qilganligini muqaddas yozmalardan o'qimaganmi? U ibodatxonadagi muqaddas joyga kirib, Xudoga atalgan nonlarni ruhoniydan so'rab, hemrolari bilan birga yegan. Halbuki bu nonlarni ruhoniylardan boshqa har qanday kishining yeyishi Tavrat qonuniga xilof edi. Shuningga o'xshash ibodatxonada ishlaydigan ruhoniylar dam ilish kunlari ishlamaslik amrini buzsa-mu, Tavratda ular gunohkor deb yozilmagan. Sizlar buni o'qib boqmaganmi? Bilib qo'yinglarki, bu yerda ibodatxonadanmi ulug'i bor. Agar sizlar Xudoning men qurbonlik qilishinglarni emas, rahim shafqat ko'rsatishinglarni istayman degan so'zining ma'nosini bilsanglar edi. Begunoh kishilarni gunohkor deb qaramaytdinglar. Men inson o'g'li, dam ilish kunining egisidirman. Hazreti Ayso u yerdan ayrilib, ularning ibodatxonasiga bordi. İbadetxonada bir qo'l qurib ketgan bir odam bor edi. Ba'zi parisiylar Hazreti Aysoning ustidan arz qilishga bahona tepish maqsadida uningdan dam ilish kuni kasal saqaytish Tavrat qonuniga uyg'unmi deb so'radi. Hazreti Ayso ularga mundaq javob berdi: "Biraringlarning qo'yi o'rg'i tushib ketsa, dam ilish kuni demay, uni darhol totib chiqarib olmamizlar. Odam qo'ydan ko'p qimmatlikda. Demak, dam ilish kuni yaxshilik qilish Tavrat qonuniga uyg'un." Ondan Hazreti Ayso ilk kesalga qo'lingni uzat dedi. O odam qo'lni uzatishi bilanla qo'li asliga kelib, yana bir qo'lga o'xshash holatga qaytdi. Buning bilan parislar tashqariga chiqib, Hazreti Aysoni qandoq joylab yetish haqida maslahat qilishdi. Buni bilgan Hazreti Ayso u yerdan ayrildi. Nurg'un kishilar uningga agishib mangdi. Hazreti Ayso ularning orasidagi bemorlarning hammasini saqaytdi va ularga o'zining kim ekanligini boshqalarga oshkorlamaslikni topildi. Buning bilan Yashaya payg'ambar orqali quturilgan mo'nu so'zlar amalga oshirildi. Mana mening tanlagan xizmatkorim, dilim suygan yiqinim, uningdan xursandman. Ruhimni ato qilman uningga. U adolatni jakarlaydi butkul xalqlarga. U talash tortish qilmas, chuqqanni ko'tarmas. Ko'chalardami hech kim uning ovozini anglamas. Ezilgan qo'mushni sundurmas. O'chay deb qolgan chirog'ni o'chirmas. Toki adolat zafar qushqicha butkul xalqlar uning nomiga umid bağlar. Şu çağda Hazreti Aysoning oldiga jin chapshivagan ko'r va gocha biri elib kelindi. Hazreti Ayso uni saqaytib, so'zlaydigan va ko'ralaydigan qildi. Xaloyiq hayron bo'lishib, "Acaba bu podsho Davudning avlodimidu?" deyishdi. Bu so'zni olgan parisiylar, "O jinlarni ularning boshlig'i bo'lgan shaytonga tayinib haydaydi ekan" deyishdi. Ularning nima o'ylayotganligini bilgan Hazreti Ayso ularga mundaq dedi: "Agar bir davlatdagilar ikki guruhga bo'linib so'qishsa, u davlat zavollikqa yuz tutadi. Har qanday shahar yoki oildagilar o'zaro jidal mojaro qilishsa, ularmu vayron bo'lishdan saqlana olmaydi. Agar shayton o'z boshqushida bo'lgan jinlarni haydasa, o'ziga qarshi chiqqan bo'ladi.
Undaqda uning podshohligi qandoqmi putirab turalsin? Agar men jinlarni ularning podshoyi bo'lgan shaytonga tayinib haydasam, sizlarning agash kuchinglar jinlarni haydashda kimga tayandi? Aytganlaringlarning xato ekanligini o'z agash kuchinglar dalillab berdi. Amaliyotda men Xudoning ro'yiga tayinib jinlarni haydavatdim. Bu Xudoning podshohligining oranglarda namoyon bo'lganligini isbotlaydi. Bir kishi kuchtungur birisining uyiga kirib, uning melini qandoq bulab ketalisin? Faqat shu kuchtungur odamni bog'layolganlarla uning uyini bulang talang qilalaydi. Men bilan bir yo'lda mang'allar, menga qarshi turg'uvchilardir. Menga yig'ib olishga yordam bermaganlar to'zituvchilardir. Shuning uchun bilib qo'yinglarki, insonlarning o'tkazgan gunohlari va qilgan kufrliklarining hammasini kechirishga bo'ladi. Lekin muqaddas ruhga qilingan kufrlik kechirilmaydi. İnson o'g'liga qarshi so'z qilganlar kechirimga erishalaydi. Lekin muqaddas ruhga qarshi gap qilganlar bu dunyodami kechirimga erishalmaydi. Sizlar daraxtni mevasidan farq etishinglar kerak. Meva darg'i yaxshi bo'lsa, beradigan mevasimi yaxshi bo'ladi. Meva darg'i yomon bo'lsa, beradigan mevasimi yomon bo'ladi. Chunki har qanday daraxt mevasidan bilinadi. Ey zaharli ilonlar, sizlar yomon tutsanglar, og'zinglardan qandoqmi yaxshi gap chiqsin. Chunki ko'ngildan nima bo'lsa, eg'izdan shu chiqadi. Yaxshi odam qalbidagi yaxshiligidan yaxshilik chiqaradi. Yomon odam qalbidagi yomonligidan yomonlik chiqaradi. Bilib qo'yinglarki, sizlar qilgan har bir eg'iz quruq gapinglar uchun qiyomat kuni hisob bersizlar. O'z so'zinglar bilan yo oqlansizlar, yo gunohkor bo'lib chiqsizlar. Shu chog'da ba'zi Tavrat ustozlari va farishtalar Hazrati Aysodan Ustoz, qudratingizning Xudodan kelganligini karomat bilan ko'rsatkaysiz, dedi. Hazrati Ayso ularga mundaq javob qaytardi. O'sal va vafosiz kishilar karomat ko'rsat deb turdi. Biroq sizlarga Yunus payg'ambarning karomatidan boshqa ko'rsatiladigan ikkinchi karomat yo'q. Yunus payg'ambar yo'g'on bir beliqning qo'sig'ida 3 kech kunduz qandoq turgan bo'lsa, inson o'g'limi yerning bag'rida 3 kech kunduz shundoq turdi. Qiyomat kuni Ninavi shahridagi xalqmi qo'pib, sizlarning ustinglardan shikoyat qiladi. Chunki ular Yunus payg'ambarning ta'limini anglab, yomon yo'ldan qaytgan. Biroq bu yerda Yunus payg'ambarning ulug' birisi sizlarni yomon yo'ldan qaytishga chaqirsa, quloq solmadinglar. Qiyomat kuni Arabistondagi Shaba podshohligining ayol podshoyimi o'rnidan turib, sizlarning ustinglardan shikoyat qiladi. Chunki u podshoh Sulaymonning oqilona so'zlarini anglash uchun uzun yo'llarni besib kelgan. Mana hozir bu yerda podshoh Sulaymondan ulug'i bor. Jin biror odamning tenidan haydab etilgandan keyin qurg'oq dalalarni orlab chiqib, turadigan joy izlaydi. Biroq topolmaydi va ilgiriki uyimga qaytay deydi. Shuning bilan jin u odamning teniga qaytib kelib, uning dilining yanili bo'sh, shundaqla pokiz tozinib ratlangan uydak bo'lib qolganligini bayqaydi-da, o'zidanmi battar 7 jinni boshlab kirib, billa turdi. Buning bilan yilqi odamning keyingi holi burunqidanmi yomonlashib ketadi. Bu zamonning razil odamlarining holimi mana shunday bo'ldi. Hazrati Ayso xalqqa davomli so'zlayotganda, onasi bilan inlari kelib, uning bilan so'zlashmoqchi bo'lib, tashqarida turishdi. Biraylan Hazrati Aysoga, "Onangiz va inlaringiz siz bilan so'zlashimiz" deb sirtda turdi, dedi. "Kim mening onam? Kim mening inlarim?" dedi Hazrati Ayso bu kishiga. Ondan u qo'li bilan shogirdlarini ko'rsatib,
Mana onam, mana inlerim. Chunki kim erishdiki otamning irodasiga amal qilsa, shu mening aka inim, boj singlim va onamdir dedi.